Распаковка qilamiz, lekin kimdan kelganligini aytmayman. Xuddi bu подарка ni u berdi, bu berdi, ajratayotgan bo'lib qolmayman. Bilaman, hammaga qiziq bunaqa video qilish. Va ani ko'pchilik biladi. Cristiano Ronaldo reklama qilgan edi xotini. Bu vizajist uchun eng zo'r sovg'a, bu original тень. Chiroyli kiyim. Bu yana bitta подарка, ichida mana bunaqa уходовый kosmetika bitta, sumka va idishi. Bu ham sumka ekan, уже rasmidan ko'rdim. O! Vau! Katta sumka. Bu плед. Vau! Mana buni qaranglar. Пол сапожка. Brendlari tushirilgan. Ko'ynek. Shuncha odam keldimi? Вроде бы ko'pga o'xshamaydi. Mana qaranglar, вилка набор. Bunaqa ekan. Divanim этажный shokoladlar qo'yaman. Как раз salonimga qo'yib qo'yaman. Ichida Gucci. O, кошелёк. Bu yoqda mana sumka, косметичка lar, Chanel atir. Razmini qanaqadir zo'r kiyim ekan. Norka uz коробка si ekan. Vau. Og'ir ekan, постель ekan. Bu ham sumka, уже rasmidan ko'rdim. Yana sumka. Mana chiroyli. Qanaqa chiroyli посуда. Asal. O'zimga ham qiziq. Mana hali ochmaganman. Salonimga как раз. Brilliant braslet. Dila o'rtog'im brilliant uzuk. Keyin yana mana bunaqa tilla braslet. Tashqari mana bu yerda 100 yevro ham bor ekan. И pul. Pulli ham qanchaligini aytmayman. Mana bu bog'. Buni qaranglar, ko'p zo'rligini. Keyin mana bunaqa rasmim. Женский счастье degan. Man kattakon yaqinlarim shunchalik qadrlab, gap подарка da emas.